Do'stlar, assalomu alaykum. Biza bugun 19 mingta bo'ldik. Xudo xohlasa, yana 1000 ta подписчик dan keyin 20 mingta bo'lamiz. Juda yaxshi ko'rsatkich. Xudo xohlasa, yaqin kunda biza 100 mingtaga yaqinlashamiz. 100 mingta bo'lamiz inshaalloh. Avvalo sizlarni qo'llab-quvvatlashlaringiz bilan, самое главное, harakat qilaman. Maksimalni yaxshi ishlardan 5 minglik, 10 minglik kuniga haftalik расчет yoki 15 kunlik расчет harakat qilaman. Без обман, без har qanaqa мошенничество dan tashqari, чтобы yaxshi yaxshi ishlarni chiqarishga harakat qilaman. Sizlar, самое главное, mani qo'llab-quvvatlab, подписка, layk bosib tursangizlar, xudo xohlasa, bundan zo'r zo'r ishlarni chiqarib turaman. Mana shu hafta bir kun bir ikki marta nima bo'ldi, перерыв bo'ldi, uncha ko'p video chiqara olmadim. Xudo xohlasa, bundan zo'r videolarni chiqarishga harakat qilaman. Самое главное, sizlar поддержка qilib tursangizlar, xudo xohlasa, man zo'r videolarni chiqarib turaman. 19 mingta bo'lganimizni hammani tabriklayman и o'zimni ham. Charchamanglar, sizlar bilan har doim birgaman.